Arzon chorvani obunachilariga bittadan laykni bosib turishsa, mana bunaqa shvedlarni originalidan tavsiya qilamiz. Assalomu alaykum, Arzon chorvani YouTube'dagi obunachilar. Obunachilar, xudo xohlasa, shvedlarni originallardan qidirib yuraverlarmi? Videoni boshidan bittadan like tugmasini bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, Namangan viloyat To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida shu trenddagi Zo'riddin akamizdan minimal firmalarga yetib kelganmiz. 2026-yil 2 avgust, haftani bozor kunida video съёмка larimiz olinyapti. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Xudo xohlasa, yeb ichish hamma ma'lumotlarni Zo'riddin akamga yuzlanib olamiz. Assalomu alaykum. Zo'riddin akamiz, yaxshimi? Zo'msiz? O'zi yaxshimi, uka? Xudo xohlasa, kanalimizda yangisiz. Ha, kanalingda birinchi chiqish, birinchi video qo'yishimiz. Xudo xohlasa, obunachilar laykni bosib, obuna bo'lib qo'yishadi. Mollarni arzonidan qo'yib beramiz. Arzon qilib qo'yib berasiz. Bugun 6 ta, 6 bosh ekan, a, xunajillarda. Mollardan 6 bosh. Bitta yerda urug'liq katta buqamiz bor. Urug'liqqa. Urug'liqda. Tozasida. Ya shved, german. German shvetidan, xudo xohlasa. Yonida yotgan. Arzon lekin. Arzon. Qiziqqanlarga bo'lsa mana shuni. Mana shundan boshlaylik, puli arzonida. Arzon. Xunajilलाringizda arzonmi puli? Yo'q, mana ikkitasidan qimmati, narigilardan arzon. Ha, bo'ldi. Nechi pul qilib berasiz? Bunimi? Ha. Suyaklarim deb bir suyak. Коробка lari ham zo'r ekan, oyoqlari zo'r. Bo'ylari nechi keladi? Bo'ylari 1,5 ga olish, 1 metrga olish. 1 metrga olishsin. 1 metrga. Bu jonivar. Yeb ichishi ham zo'r shekilli. Bu yeb ovqat yetkazib Ovqati bersa g'arib. Ha, ovqati Haligi g'arib. bunday molxonadan turib, derazasidan turib otgan ekan shekilli somonni. Ha, o'sha molxonani eshigidan otgan ekan. Somonni ham, makka payani ham. Haligi bunday kuchliroq ovqat bermagan ekan. Ha, endi buni Yosh oyliklari qancha buni? Bo'lsa bir 7 oylik bo'lishi mumkin. 7 oylik. Vodiy bo'ylab доставка qilib berasiz. Qilib beraman. Narxini nechi pul qilib berasiz, Zo'riddin aka? 11,5 million. 11,5 million. Kam. 11 million 200 ming qilib bering, biz obunachilarimizga bor baraka. Laykni bosishadimi? Laykni bosishadi. Laykni bosib, obuna Qo'llab bo'lishsa. quvvatlab turishibdi. Bor baraka. Obunachilar, 11 million 200 ming so'mga aloqaga chiqasizlar, bittadan laykni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Orqa коробка lari ham zo'r ekan. Германский shved yonida yotgan ekan, xudo xohlasa. Keyingisiga. Keyingisiga mana bitta mana shu arzon. Arzon. Pantera bor. Qora pantera. Hech qayerda qashqa pashqasi yo'q. Qop qora. Ostlari ham uncha joy ko'rinmas ekan, lekin to'rttasi to'rt yerda. Ovqatni saqchini chaynab turgan. Plus. 90 plus. Stakan tuyoqda. Yosh oyliklari? 5 oyligi bo'lsa 5 oylik. 5 oylik. Ha, bo'lsa. Yeb ichishiga qancha garantiyasi bor? Yeb ichishiga 10 kun sinab olish. 10 kun sinovi bor. Ha. Joniga oyoq qo'lini sindirib qo'yishsa, kafolati yo'q. Yo'q. Uylarga olib borib, doktorlar bilan tekshirtirib olishaveradi. Ha, tekshirtirib olishadi, yedirib ichirib olishadi. Keyin pul berib yuborishaveradi. Ha, yeb ichsa, keyin pul berib. Narxi nechi pul? Narximi? Bitta yopishtirib ayting, so'ramayman. So'ramaysan, a? Yo'q. 9,5 ga. Bor baraka. Obunachilar, 9 million 500 ming so'm qora panterasida. Aloqaga chiqib, bittadan laykni bosib qo'yish esdan chiqmas. Mana qaranglar. Somonni, quruq somonni yeyapti. Silos bilan aralashganmi bu? Silos bilan aralashgan, kepak sepib beramiz. Kepa. Yeveradi. Keyingisiga. Mana фирменной bor. Фирменной. Toza qonlisidan. Ostlari tuttasi to'rt yerdaligidan. Bo'ylari necha? 90 ekan. 90. Oq quloq, oq tumshuq. Firmadan chiqqanmi bu? Firmadan chiqqan. 26 64. Qulog'ida Enasi tamg'alari. bilan chiqqan bu. Enasi bilan. Enasini sotib berdingiz. Enasini sotib berdim. Bolasi qolib ketdi mana. Bolasini To'qol. qiziqqanlarga sigir qilib olaman. Yoshligidan tarbiya qilib, o'zimizga moslab sigir U qilamiz. o'ta beg'am shekilli mol. Juda beg'am. Qilt aytmaydi. Yaylovda yurmayapti bu. Eshitib yuradi, bayga kelib baylanyapti. Mana xulqlari ham o'ta. O'tami, o'tadi. Ha. Yosh bolalar ham boqib yursa bo'laveradi. Ha, mana shunaqa bolalar hozir Mana shunaqa bolalar yetalab yuribdi. Boqib yuribdi. Xudo xohlasa, necha kun yeb ichishga garantiyasi bor buni ham? Hammasiniki bir haftami? Bir hafta xotirjam tinch bo'ladi. Qaysi доставка si bor? Доставка ni vodiy bo'ylab qilib beraman. Vodiy bo'ylab, stakan yo'q. Toshkentni ag'iga, Vodiydan, tog'dag'idan, tog'dan ag'iga kelishamiz. Tog'dag'igacha yelka qo'yib yuborishadi. Xudo O'rtada xohlasa. bo'ladi. Narxini bitta yopishtirib ayting. Chiroyli qilib, yo'lida qilib aytib qo'ying bitta. 10 million 500 ming so'm. Bor baraka. Xayri kam bo'ladi. Kami xayrini qilib beraman. 10 million 500 ming so'mga obunachilar aloqaga chiqib, bittadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turish esdan chiqmasin. Hamma obunachilarimizga rahmat. Qo'llab-quvvatlab, поддержка ni ayamay qilib turishibdi. Mana shu yerda mana shu uchala shvedni bitta qo'yib beraman. Uchala shved, ikkitasi boshqacha shvedmi bular? Bular shu noyobidan. 1.5 ekan. 1.5 dan. Bir plyusdan olasiz. Bir plyusdan. Ostlarni ham bitta. Voy joningdan. Oq yeli. Mana qaranglar, obunachilar. Hammasi oq yelinidan so'ragan obunachilarimiz. Mana qaranglar. Bitta qirg'iz shved. Ha, u Qirg'izistonda. Aha. Ha, mana bu. Bular german shved shekilli. Bular Savaya deydimi? Savayskiy. Savayskiydan. Noyob shveddan ekanda. Ha, Uncha muncha joyda lekin bunaqa shved chiqqan yo'q, Savayskiy. Mana. Hamma yo'g'i o'xshash mollarda. Ikkalasi ish qilib ana emas bu Egizak emas. Egizak. Sun'iy egizak. Men egizak Sun'iy. Buni bir joydan olganman. Lekin Bir savdo olgansiz ikkalasi. Ha, bir savdo olingan. Lekin egasi egizak demagan buni. Aha. Lekin o'xshar ekan hamma joyda. Hamma joyda bir yerda bir farqi yo'q. Farqlangan Orqalari ham hamma joyda, tuyoqlari ham hamma joyda o'xshar ekan. Manasi haqiqiy bo'lakcha ekan, ha. Bunisi boshqa dunyo. Boshqa dunyo. Ostlari to'rttasi to'rt yerda, korobkalari zo'r, oq quloq, oq tumshuq. Mana obunachilar sizlarga. Yana qandaqa zo'ridan topib beraylik. Haqiqiy mana. Kerak. Ha. Xudo xohlasa topib beramiz. Xudo xohlasa palasalarga e'tibor berib qo'yinglar obunachilar. Sonlarida oppoqli jetlarga. Короче, mol boshqacha o'talar, mo'tadilida. Uchalasi ham 1 metr plyus. Bir plyusga olishadi, bir metrga olishadi. Bo'ldi. Material emas. Uchalasini bir joyga olaman degan obunachilarimizga qayerga скидка qilib berasiz? Uchovini bir joyga oldim deysiz, Toshkentgacha qilib beraman. Toshkentgacha, sizni bo'yningizda. Meni bo'ynimda. Yeb ichishiga ham. Yema ochmoni bir haftasini ham olishaveradi. Yosh oyliklari necha oylar bo'ladi? 6-7 oylik bo'lishi. 6-7 oylik. Ham to'shisini bilmayman. Bu, например, aytayotgan 6-7 oylik bo'ladi. Narxi nechi pul? Uchovi Ustida bo'lmagansiz. Ha, uchovi bir joyga bo'ladigan bo'lsa 13 million so'mdan bir joyga ketaveradi. 12,5 million so'mdan berishadi. Yo'q, 12,5 milliondan. Hisob chiqadimi? Yo'q. 200 ming. 100 mingdan o'tib qo'yaman. 200 mingni o'tib berasiz. Bor baraka. 12 million 800 ming so'mdan obunachilar, ikkita Savayskiy, bitta qirg'iz. Tanlab olaman degan obunachilarimiz qanchadan tanlab olishsin? Hop, plyus minusi bo'ladi. Qaysidan plyus, qaysidan minus? Shunday aytib ketaylik, yoritib. Mana shu ikkovida plyusi bor. Ikkovsida plyusi bor, unisida minus. Xudo xohlasa xayrika ham bo'ladi, aytilgan narxlar muhim emas. Yo'q, bu savdo uchun. Xudo xohlasa obunachilar hammasiga savdo uchun. Mana obunachilar, yosh bolani ham qilt aytmas ekan. Ha, Mana qaranglar obunachilar. Messi. Haqiqiy qora panterasidan dumida bir dona qoshqasi boridan olaman degan obunachilarimiz. Bitta ushlab turing, bitta ostlarni ham ko'rsatib qo'yaylik. Bo'lmasam baylab qo'ying. Baylab turaman. Juda shash. Arqonga tushmagan mollar ekanda, mana qaranglar, obunachilar qop-qora ekan. Hamma joyi qop-qora. To'rttasi to'rt yerda. Hammasi o'zi sigir bob shekilli. Bular sigir qilib, qatig'ini ichib, Maza qilib. Hoji ota, hoji onalar duo qilib o'tiradigan mollar. Bo'ylari nechi buni? Buni bo'yimi? Ha, 1.5 ga olishaversin. 1.5 ga. 1.5 plyus keladi xotirjam. 1.5 keladi xotirjam. Mana metr pastda. 1.5 ekan. 1.5 ga olish. O'zi ko'z ham metr bo'lib qolibdi. Ha. Yosh oyliklari 7-8 oy bo'lishi. 7-8 oylik. Shunaqa. Vodiy bo'ylab доставка larni qilib berasiz. Beramiz. Narxini chiroyli qilib ayting. Oxirg'i. Bunimi? Telefon qilib Shovon, Arzon chorva. Arzon chorvadan chiqdim deb, O'shanboy kanalingdan chiqib turib, arzon chorvadan chiqdim deyishsa, mana uni 12,5 millionga yana kamini qilib beraman. O'shani 200 ming o'tib bering. Bor baraka. 200 ming o'tib beraymi? Ha. Bor, mana seni kanalingdan chiqsa 300 ming o'tib beraman. Bor baraka. 200 ming so'm. 12 million 200 ming so'mga obunachilar. 74 15 kod raqamlarida boradi, xudo xohlasa. Bugunga tugadi ya, Zo'riddin aka. Bugunga tugadi. Bugunga shular. Aha. Yangi partiya bu tugasa yangi partiya keladi, xudo xohlasa. Aloqa chiqishaveradi, chiroq. Chiqishaveradi. Xudo xohlasa obunachilar hammani chorvasiga Alloh barakasini bersin deya biz videolarimizni tugatdik. Videoda orasi ko'rayotgan akalarimiz bittadan laykni bosib, chiqishlarida so'rab qolamiz. Buni qarang, obunachilar, mana shu puli arzon bo'ldi, lekin alohida ko'rsizlar. Hammasini puli arzon bo'ldi.